Zilda zilzila xabarini eshitgan kishi borki, xavotirga tushadi. Tarixdan kuchli zilzila talofatlari rivojlangan davlatlar iqtisodiga ham sezilarli darajada ta'sir o'tkazganiga guvohi bo'lganmiz. So'nggi vaqtda yurtimizda kuzatilgan zilzila ko'pchilikni shoshirib, esankiratib qo'ygani aniq. Ayniqsa, ketma-ket kuzatilgan zilzilalar aholida sarosimani, zilzila yana takrorlanishi yuzasidan xavfsirashni keltirib chiqargan bo'lishi tabiiy hol. Zilzila vaqtida har qanday odam sarosimaga tushib, o'zini o'zi boshqara olmay qolishi turgan gap. Ko'pchiligimiz bunday hollarda nima qilishni, zilzila vaqtida qanday qilib jon saqlashimiz mumkinligini bilmaymiz ham. Bugungi lavhamizda Favqulodda vaziyatlar vazirligi Fuqaro muhofazasi instituti mutaxassislari ishtirokida kuchli zilzilalar vaqtida xavfsiz joylar, eng birinchi qilinishi kerak bo'lgan ehtiyot choralari haqida batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Asosiy narsa shu fuqarolarimizdan birinchi bo'lib shu zilzilani xabar telefonlarga xabar kelganda yoki birinchi bo'lib shu zilzilani sezishganda birinchi bo'lib qiladigan ishlari bu vahimaga tushmaslik. Qaysi joyda bo'lishidan qat'iy nazar, u ko'chada bo'lishadimi yoki bo'lmasa o'sha baland qavatli binoni baland qavatlarida bo'lishadimi yoki o'sha oddiy shu turar joylardagi yashash xonadonlarida bo'lishadimi, birinchi o'rinda vahimaga tushmasdan o'sha qulab tushishi mumkin bo'lgan o'sha daraxtlar bo'lishi mumkin yoki boshqa narsalar o'sha binolarda qanaqadir o'sha jismlari bo'lishi mumkin. Shulardan qochib o'sha ochiq joyga o'tib turishlari. Uy ichida bo'ladigan belgilangan xavfsiz joylarni egallashlari. Ya'ni o'sha stolning tagi, o'sha uyning ichki devorining ichki burchaklari yoki o'sha yuk ko'taruvchi devorlarda joylashgan eshiklarni, o'sha kesaklarni tegalariga o'zlarini harakatlarni amalga oshirishlari kerak. Stol osti. Bunda stolimiz mustahkam yog'och yoki metalldan yasalgan bo'lsa, tagiga kirish tavsiya etiladi. Tagiga kirgan vaqtimiz tizzalab o'tirib, stol oyoqlarini mahkam ushlab olishimiz kerak. Uyning ichki burchaklari. Uyning ichki burchagida o'sha xonamizdagi bor yumshoq narsadan foydalanishimiz kerak. Yostiq, ko'rpak, kiyim nima bo'lsa ham boshimizga qo'yib, yarim o'tirgan holatda o'tirishimiz kerak. Zilzila vaqtida ko'p qavatli uylarimizda lift, balkon, zinadan foydalanish qat'iyan taqiqlanadi. Chunki zilzila vaqtida balkonimiz, zinamiz, liftimiz seysmik bardoshligi juda ham past bo'ladi. O'shaning uchun bu joydan foydalanish tavsiya etilmaydi. Bundan tashqari eng asosiy narsalardan biri o'sha har bir o'sha fuqarolarimizdan shu narsani so'rab qolardik. Uylardagi o'zlarining farzandlari, o'sha yaqinlariga o'sha zilziladan oldin o'sha qaysi joylar xavfsiz nuqtalarni ham ko'rsatib o'tishlari, belgilab berishlari, shu zilzila bo'lgan mana shu joylarga kelib turasan degan narsani ham o'rgatib borishlari kerak. Zilzila vaqtida esa boyaga aytib o'tganimizdek, o'sha eng asosiy narsa o'zida vahima ko'tarmasdan shu belgilangan joylarga nima deydi o'sha borib egallashlar va xavfsiz nuqtalarda o'zlarini o'sha zilzila tugaguncha o'sha vaqt joyda turishadi. Zilziladan keyingi eng asosiy narsa o'sha bino, agar binolar ichida bo'ladigan bo'lsa, binolarni tezlik bilan, zudlik bilan tark etish, shu zudlik bilan tark etayotgan vaqtlarda ham xavfsizlik qoidalariga rioya qilgan holda. Mana misol uchun o'sha zilziladan balki o'sha zinapoyalar o'sha nima deydi zarar ko'rgan bo'lishi mumkin. Shu narsalarga e'tibor qilgan holda yoki eshiklarning ma'lum bir joylari yoki buning hamsa shkaflar balki ag'anash holatiga kelib qolgan bo'lishi mumkin. Shu narsalarga e'tibor qaratgan holda o'sha bino tashqarisiga chiqish tavsiya etiladi. Bilamiz, ma'lum bir vaqtlarda qurilgan o'sha bino inshootlarining o'sha hojatxonalari manalak betondan qilib qurilgan. Shuni o'sha aholimiz orasida shunaqa anaqa gap so'zlar bo'ladi. Ana shu joylarga biz bekinsak, xavfsiz nuqtami. Hozirgi kunda bilamiz, har bir qurilayotgan bino inshootlarimiz yoki bo'lmasa individual quriladigan uy joylarimiz ham hammasi o'sha bilamiz manali betonlardan ishlatilgan holda quriladi. Bu narsadan kelib chiqadigan holatda har bir uyimizning har bir joyi o'sha aytib o'tgan ichki burchaklar yoki o'sha yuk ko'tarish devorining kesaklaridagi joylar ham xavfsiz nuqtalar. Ya'ni shular qatorida o'sha agar biza ichki burchaklarda joylashgan bo'lgan bo'lsa, bilamiz, o'sha individual qurilgan joyda ichki o'sha hammomlarni yoki ichki ma'lum bir o'sha sanuzellarni qurishadi. Shu joylar ham xavfsiz nuqtalarga kiradi. Har bir hozirgi kunda qurilayotgan barcha bino inshootlarimizda o'sha hududning seysmik xavfsizligiga rioya qilgan holda qurib kelinmoqda. Bularga o'sha misol qilib baland qavatli binolarimiz ham 9 balli zilzilaga mos
joylar joylashgan bo'lsa, shu balga mos qilib quriladi. Individual uylarimiz ham xuddi shunaqa. Endi bir narsaga to'xtalib o'tsak, individual qurilgan uylarni ham o'sha bilamiz, manali betondan ishlangan bo'ladigan bo'lsa, bu ham hammasi xavfsiz, shu 9 balga mos qilib qurilgan bo'ladi. U har bir qurilayotgan binolar hozir hammasi o'sha zilzilaga moslashtirib qurilgan. Endi bilamiz, ma'lum bir vaqtlarda qurilgan, eskirgan uylar, misol uchun eskirgan o'sha individual qurilgan uylar ham xavfli hisoblanishi mumkin. Yoki o'sha ma'lum bir uzoq vaqtlardan bir foydalanayotgan baland qavatli binolar ham ma'lum bir o'sha agar ularning o'sha ma'lum bir jismlariga agar zarar yetgan bo'ladigan bo'lsa, ular ham o'sha bilamiz, o'sha zilzilaga xavfli. Bu narsalar o'sha doimiy o'rganib borilmoqda. Doimiy o'rganib borib bilamiz, o'sha xavfsizlik taraflaridan o'sha hisobdan chiqarib, bu narsalar o'sha odamlarni shu ko'chirish, boshqa joylarga ko'chirish, yangi binolar ko'chirish ishlari doimiy amalga oshirib borilmoqda. Zilzila vaqtida boyagi birinchi o'rinda o'sha xavfsizlik taraflama vahimaga tushib, o'zini nima qilayotganini bilmasdan oynadan bir xillarimiz bor, oynadan sakrab yuboradigan holatlar bor yoki sinuvchi jismlarga yaqin joylarga borib, o'sha hayotni saqlab qolish bo'ladi. Misol uchun bir xil bor, shkaf tagiga o'tirib oladi. Shkaf tagiga o'tirib olsa, shkafimizda nima bor? O'sha oynalar bor. Shu oynalarning sinig'idan u battar zarar ko'rishi mumkin. Yoki kimlardir keladi, shunda tashqi oynalarning oldiga o'tirib oladi. Zilzila vaqtida agar oynaga zarar yetgan bo'lsa, unga o'sha tan jarohati yetkazishiga ham borishi mumkin. Shu narsalar asosiy vahima vaqtida ko'plab insonlar o'zini o'sha oynalardan tashlab yuborishi yoki bo'lmasa mana shunaqa sinuvchi jismlarni oldiga o'sha yoki bo'lmasa hozir bu narsalar sal ko'paygan, bilamiz, oynali stollarimiz bor. Biz hozir o'rgatamiz. Stolni tagiga kirib, o'zingizni hayotingizni saqlab qolishingiz mumkin. Bir xil stoli bo'ladi, lekin oynali. O'shani tagiga kirib oladi. U vaqtlarda oynali stolga tagiga kirish kerak. Chunki biz ham tavsiya berayotganini har doim aytamiz. Metal yoki o'sha qattiq o'sha yog'och materiallardan tayyorlangan stollarni tagiga kirish. Bu bilan ko'rinib turibdiki, o'sha oynalarning oldida mebel jihozlar, oynadan ishlangan mebel jihozlari, bu uy jihozlarining oldida o'sha turishligi qat'iyan taqiqlanadi.